Toshkentdan to'g'ridan to'g'ri Astana yo'nalishi bo'yicha davlat tomonidan спальный li avtobus reyslarimiz yo'lga qo'yildi. Bemalol kelib, biletlarni xarid qilishingiz mumkin. Manzilimiz Toshkent shahar Sobir Rahimov avtovokzaliga kelganingizda, kiraverishda o'ng tomonda ikkinchi qavatga ko'tarilsangiz, ofisimiz joylashgan. 9 hamda 10 kassalardan ham biletlarni xarid qilishingiz mumkin yoki ekranda qoldirilgan ishonch telefon raqamlariga bog'lanib, joyingizni bron qilib qo'ying. Endi esa avtobusni orqa tomonda joylashishini ko'rsatib o'taman sizlarga. Qani, ketdik. Mana hozir perronga chiqdik. Orqa tomondan ko'rishingiz mumkin, avtobuslar joylashgan. Aldamasdan beringiz bo'ladi. Aldamasdan. Bizning avtobuslarimiz 15 hamda 16 raqam ostida joylashgan. Bemalol adashmasdan ketishingiz mumkin. Bizni kuzatishda davom eting. Sizga ham xuddi shunday davlat tomonidan qo'yilgan спальный li avtobuslardan foydalanishni xohlasangiz, Sobir Rahimov avtovokzaliga kelib, ofislarimizdan xarid qiling. Ofisda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.